Bugun ijtimoiy tarmoqlarda 4 nafar farzandi uchun aliment to'lashdan bosh tortgan erkak mashinada xotinini bosib ketdi degan xabarlar tarqaldi. Voqea esa Navoiyda yuz berganligi aytilyapti. Haqiqatan ham otaga 4 nafar farzandining moddiy ta'minoti uchun aliment undirish belgilanganmidi? Joriy yilning 9-oktyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda Navoiyda erkak alimentdan voz kechmagan xotinini mashinada urib ketdi nomli tanqidiy xabarlar joylashtirildi. Aniqlanishicha, Fuqarolik ishlari bo'yicha Karmana tumanlararo sudining 2024-yil 2-oktyabrdagi qarzdor Sh.A.dan undiruvchi Z.S.ning foydasiga 4 nafar farzandining moddiy ta'minoti uchun ish haqqi va boshqa daromadlarining 1/2 qismi miqdorida aliment hamda shu sudning 2024-yil 8-noyabrdagi farzandi 3 yoshga to'lgunga qadar mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 45% miqdorida qat'iy aliment undirish to'g'risidagi ijro hujjatlari yuzasidan Byuroning Qiziltepa tuman bo'limi tomonidan ijro harakatlari olib borilmoqda. Ijro harakatlari davomida qarzdor fuqaroning O'zbekiston Respublikasidan chiqish huquqiga cheklov o'rnatilgan. Tarmoqlarda e'lon qilinayotgan ba'zi manbalarda mashina urib yuborgan ayolning ahvoli og'ir ekanligi aytilmoqda. Qarzdorning 2025-yil 1-sentyabr holatida aliment to'lovlaridan qarzdorligi 8.540.000 so'mni tashkil etib, ushbu summa 2025-yilning 26-avgust kuni to'liq undirilgan. Hozirda mazkur ijro hujjatlari yuzasidan ijro harakatlari davom ettirilmoqda. Haqiqatan ham xotinini mashinada urib yubordimi? Agar shunday bo'lsa, haydovchiga nisbatan qanday chora ko'rildi? Biz ushbu savol bilan Navoiy viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati bilan bog'landik. Ming afsuski, yuqoridagi savolimizga javob ola olmadik. Balki ushbu lavha efirga uzatilsa, mas'ullar tomonidan holat bo'yicha rasmiy munosabat bildiriladi degan umiddamiz. Agar jabrlanuvchi ayol ushbu lavhani tomosha qilayotgan bo'lsangiz, bizga Millar dasturiga aloqaga chiqishingizni so'rab qolamiz.